Endi Aliyev bilan bo'lgan holat, bu futbolda bo'lib turadigan holat. Masalan, man Aliyevni bu holatiga ko'pchilik hozir tanqid qilyapti bu narsani, lekin nima uchun man reaksiya berdim? Birinchi navbatda biz vatan sha'ni uchun o'ynayapmiz. Biz, masalan, o'sha tanqid qilayotganlar ham bilib qo'ysinki, biz o'zbekni, o'sha o'zbek xalqini g'ururi, or nomusi uchun maydonda o'ynayapmiz. Bunaqa holatlarda bunaqa xatolar qilish mumkin emas, chunki biz o'sha Sarsenbayev bilan bo'lgan holatni bularga misol qilib keltirganmiz. O'yindan oldin ham juda ko'p bu ustida ishladik, tushuntirdik futbolchilarga: har qanaqa holatda ham, nima bo'lgan taqdirda ham sizlar emotsiyalarga nazorat qilishlaring kerak, maydonda o'sha kerak emas vaziyatda qizil olmanglar, shundan ham sariq kartochkalarimiz ko'p, deb qayta qayta tushuntiryapmiz. Lekin ko'ryapsiz, oddiy vaziyatlarda futbolchilar ularni provokatsiyasiga tushyapti. Nima uchun mani o'sha vaziyatda jahlim chiqib ketdi, qizishib ketdimki, bu man tomonimdan, murabbiylar tomonidan 100 marta emas, 1000 martalab aytilgan vaziyat edi. Biz 1000 martalab ogohlantirgandik, 1000 martalab tayinlagandik, lekin shu narsalarni bilib turib, shu narsalarni eshitib turib futbolchi maydonda yana shunaqa holat qilgani uchun erta man unga kerakli tanbehni berdim deb o'ylayman. Bu uchun saboq bo'ladi. Masalan, bu ertaga uni o'zini faoliyati uchun. Bunaqa holatda futbolchi jamoasini qiyin ahvolga solib qo'yish hech narsa emas. Ko'pchilik yosh futbolchi ruhiyati sinib qoladi deb, hammasi нормально. Mana, jamoaga Chingiz kirgandan keyin hatto unga hech qanaqa gap ham, e'tiroz ham bildirmadim, uni qo'llab quvvatladim. Lekin o'sha holatda man o'zim uchun to'g'ri qildim deb o'ylayman va hech qanaqa buni yomon tomoni yo'q. Bu o'sha, bular yosh bola emas уже, ko'pchilik yosh bola deb aytyapti, bular yosh emas, bular professional futbolga qadam qo'yyapti. Bunaqa vaziyatlarda o'zini nazorat qila olishi kerak. 17 yosh, bu aqli, hushi, esi joyida, har qanaqa holatda ham o'sha vaziyatda o'zini tuta olishi kerak edi. Man shuning uchun shu vaziyatni ogohlantirganimiz uchun, aynan bizni gapimizga qarshi qilgani uchun bunga man tanbeh berdim. Va bu normal holat, bu haligi vahima qiladigan jarayon emas. Asl bilan hammasi нормальный. Uni ruhiyatini ko'tardik. Umuman hamma futbolchilarga, masalan, o'yindan keyin minnatdorchiligimni bildirdim. Hech kim hech kimdan xafa emas.